Hozir endi yangi to'ylar chiqib ketdi. Ayniqsa samarqandliklar. To'yda dasturxonida men yo'q xolos. Luboy narsa bor. Bitta barmoq qo'yadigan joy yo'q. Jamshidbek Samarqand shaharda bir narsa plazada to'y. Xo'p bo'ladi. Bordik. Voy, bojalar guruhi hamma o'sha yerda. Hali Qizil Neksiyada o'rtag'im bo'lardi-yu. Meni ham bor. Biz ham boravdik. Ana shu o'rtag'imda olyapman-da men yana. Doim o'zi uchrab yuradi shunaqa joyga. Dasturxonni ko'rdi-da, men qarab birovda joyi emasmi dedi. Kattaroq odamni joyi shekilli, bu dasturxonni o'rtaq gapiraverma, ol. Men qaradi-da, ha desam, bular yangi yilda nima qo'yar ekan dedi. O'rtaq boshlar o'rtsam, men endi o'ylabman, rahmat deb sekin boshlasa kerak desam. Ha biz o'rtaqlar endi bilasizlar, gulini guliga qo'yib yuradi-yu. Go! Bo'ldi. Keti turib bitta ko'lani olib o'tib ketdi. Olib bitta ikrani olib bu yoqqa solib, buni ofitsiantga berib, chap qo'lda ovqat sovutib turibdi. Minutiga qiryapti. Tirik baliq bor ekan. U 3 dona chiroyli bo'lishni aylantirib qo'ygan ekan. O'zi 3 ta ekan, ichimizda bittasini men yey debdi. Mana unga o'ylab o'tib ketdi. Videochi, aka yuring dedi. Bekshoh studiyasi o'shda ekan, operatorlari. Yuring dedi. Ha desam, mana kadrda bitta ko'ring dedi. Var bo'lardi futbolda. Qaytarib ko'rasiz. Xuddi shunaqa sekinlantirib ko'rsatdi. Men aytdimki, to'g'ri qo'yavering desam, "Yo'q, to'g'ri ko'ra olmaysiz" dedi. Juda tezlik katta dedi. Nafsni ham shartnomasi tugagan ekan o'rtoqda. O'rtoq dedim, hammasini yeb olding desam, bolalarim ham bor-da dedi. Qanaqa berar ekan ularga? Yo'q, qushga o'xshab olib ketamikan hozirda. Endi o'zi yesa bolalari yegandek bo'ladi-da. To'y xullas shunaqa to'kin sochinchiliklarga qolib ketdik. Hamma narsa to'kin, sochin chiroyli bo'lib ketdi, ko'stimasin iloyim. Hamma to'ylarda hozir borsak, yashaversangiz bo'ldi. Go'zal bo'lib ketdi hamma joy.